olis yulduzlardir. Aziz ajdodlar, umrin senga berdi ne buyuk zotlar. Joy etur yurakka ismin avlodlar. Ne-ne asr aksi mardon yuzingda. Qadim diyor, bor bo'l jahon yuzinda. Yigirma to'qqizinchi qism. Muhammad Rahimxon Firuz. Biz tariximizning har bir davri haqida so'z boshlaganimizda o'zbek davlatchiligining Xorazm yoki Xiva tarixining eng muhim, eng murakkab, eng og'ir davrlar deb hikoya qilishga odatlanib qoldik. Lekin butun jonajon tariximizga sinchiklab nazar tashlar ekanmiz, har bir davr, xoh u Kushon davri bo'lsin, xoh Afrig'iylar, xoh u Anushtegillar davri bo'lsin, xoh u Temuriylar, o'z murakkabligi, muhimligi va olamshumulligining guvohi bo'lamiz. Albatta, bu fikrlar 19-chi asrning ikkinchi yarmi, 20-chi asrning boshlarida Xiva xonligiga hukmronlik qilgan Muhammad Rahimxoni Soniy Firuz davriga ham taalluqlidir. Lekin har bir davrning murakkabligi va muhimligi faqat shu davrgagina xosdir. Biz Muhammad Rahimxoni Soniy xonlik qilgan davr haqida mufassal hikoya qilishga kirishar ekanmiz. Birinchi galda Firuz shaxsi haqida hikoya qilishdan boshlashni lozim topdik. Sayyid Muhammad Rahimxon Bahodirxoni Soniy Firuz Qo'ng'irot o'zbeklari sulolasining davomchisi. 1804-1825 yillarda hukmronlik qilgan Muhammad Rahimxon birinchining nevarasi. 1855-1865 yillarda hukmronlik qilgan Sayyid Muhammadxonning to'ng'ich o'g'lidir. Uning xonlikdagi nomi Sayyid Muhammad Rahimxon Bahodirxoni Soniy, ya'ni ikkinchi bo'lib Firuz uning adabiy taxallusidir. Firuzga bobosining ismi qo'yilganligi bois uni yoshligidan Bobojon To'ra deb atashgan. 1865 yil Sayyid Muhammadxon vafotidan so'ng Bobojon To'raning taxtga o'tirishi haqida Bayoniy o'zining Shajarai Xorazmshohiy asarida shunday yozadi. Amir To'ra dedi: "Ey umaro va ayollar, Bobojon To'ra hali yoshdir va xalqda parokandalik bordir. Bir Qorozmida kishi xon bo'lsa yaxshi yerdi. Bu bobda sizlar ne maslahat berursizlar?" Hech kimdan sado chiqmadi. O'shunda Hasanmurod Qushbegi dedi: "Ore, bu so'z rostdir. Ammo bizlar davlatning bu xonadondan o'zga tarafga intiqolin xushlamasmiz. U holda Rahmatullo Yasovulboshi Amir To'raga qarab dedi: "Sizning xon bo'lmog'ingiz hech kimga maqbul ermasdir." Amir To'ra dedi: "Kimlarga maqbul ermasdir?" Yasovulboshi dedi: "Bu o'ltirgan jamoaning hammalariga." Amir To'ra: "Unday bo'lsa Bobojon To'raga xonlik muborak bo'lg'ay" dedi. Shundan so'ng Bobojon To'ra Sayyid Muhammad Rahimxon Firuz Xiva xonligining barcha udum va aqidalariga asosan
taxtga o'tqazildi. Xo'sh, Bobojon to'radan oldin Xiva xonlar taxtini egallashga oshiqqan Amir To'ra kim edi degan savol tug'iladi. Amir To'ra Muhammad Rahimxon birinchining o'g'li bo'lib, uning asl ismi Said Mahmud To'ra edi. U xonlikda barcha qo'shinlarga boshchilik qiladigan Amirul Umaro lavozimiga ega edi. Amir To'ra akasi Alloqul xondan so'ng o'ziga tegadigan Xiva xonlari taxtidan ukasi Said Muhammadxon foydasiga voz kechgan va keyinchalik bu qilgan ishidan bir umr pushaymon bo'lib o'tgan edi. Ana shundan so'ng ham Said Mahmud To'ra qulay imkoniyatdan foydalanib qolishga harakat qilgan edi. Muhammad Rahimxon Firuz taxtga o'tirgach, Said Mahmud To'ra xonga qizini turmushga beradi va Amirul Umaro lavozimida mustahkamlanib, bu bilan yana Xorazmdagi ikkinchi katta shahar Xazorasibga hokimlik qiladi. Firuz shaxsi haqida Davlatyor Rahim, Shixnazar Matrasul va Qudratilla Jumaxo'ja Firuz shoh va shoir qismati kitoblarida shunday yozishadi. Said Muhammad Rahimxoni Bahodirxoni Soni xon sifatida katta imtiyozlarga ega edi. U saroydan chiqishida o'sha davrda Xorazmning davlat madhiyasi darajasiga ko'tarilgan xonchiqar nom bilan mashhur Saqil Navo kuyi chalingan. Agar xon biron joyga safarga chiqsa, uni 50-60 ta nafar suvori, agar uzoqroq tumanga yo'l olsa, 200 ta suvori qo'riqlab borgan. Safar davomida 3 ta suvori surnay va 1 ta kishi qarnay chalib borishgan. Harbiy yurishlar paytida qo'shin oldida 5 ta oliy to'q ko'tarib yurilgan. Eng oldinda Pahlavon Mahmud tug'i, undan keyin Eltizor xon tug'i, so'ng Muhammad Rahimxoni Soni tug'lari, keyin har bir urug' tug'lari, jumladan Qo'ng'irot, Yozmut, Yimrali, Chovdir, Ko'klan tug'lari kabi jami 25 ta to'q qo'shinga tantanavorlik bag'ishlagan. Xon atrofida 10 ta mahrami bo'lib, ular kumush egallarga minib o'zlarining bezatilgan nodir otlarni yo'rg'alatib borishgan. Xiva xonligining so'nggi 116 yili Qo'ng'irot o'zbeklari sulolasining 11 vakili hukmronligida o'tdi. Xiva xonligidagi jami 49 xon ichida eng uzoq davr yurtni boshqarish Said Muhammad Rahimxon Bahodirxoni Soni Firuzga nasib etdi. 47 yilu 15 kun. Buning sababi Firuz o'z atrofiga adolat va haqiqat nuqtai nazardan qarovchi Ibrohim Xo'ja, Ogahi Bayoni, Polvon Niyoz Mirzaboshi, Ismoil Xo'ja Naqib, Matmurod Divonbegi, Rahmatullo Yasovulboshidek amaldor va ma'rifatparvarlarni to'plaganida, o'z fuqarolarini qadrlaganida, o'z navbatda xalq o'z hukmdorini qadriga yetganda edi. Firuz tez-tez xalq oldiga chiqib turgan. Turli tumanlarga safar qilib, ularning yashashlari bilan qiziqqan. Arzlarini tinglagan va imkoni boricha ularga xayr-xoh bo'lgan. Odatda Firuz xalq oldiga xonchiqar kuyi jo'rligida bo'z otini o'ynatgancha chiqib kelar. Har zamonda atrofidagi olomonga bosh irg'atib salom berar. Xalq ham o'z navbatda xoniga egilib ta'zim qilib, xonimiz salomat bo'lsinlar, umrlari ziyoda bo'lsin deb qichqirar edilar. Firuz esa chap qo'li bilan ustiga qizil movut yoyilgan kumush egarni,
ikkinchi qo'li bilan naqshinkor yaltiroq qamchini tutgancha bo'yinbog'idan umuldirug'u yugallargacha qimmatbaho toshlar o'rnatilib yuksak did bilan bezatilgan otini o'ynatib o'tardi. Safarga Feruz saroyidagi eng yuksak amaldorlar kuzatib borishgan va xon uchragan har bir kamchilik, adolatsizliklarni bartaraf etish uchun shu yerning o'zidayoq ularga tanbeh va ko'rsatmalar berib borgan va ularning bajarilishini o'z nazoratiga olgan. Erta turish qut baraka, yaxshilik alomati ekanligini yaxshi bilgan Firuz har kuni barvaqt turar. Namozini o'qib bo'lgach, biron soat ijodxonasiga kirib, Navoiy, Ogahiy asarlarini mutolaa qilar. Ilhomi kelsa, biron g'azal bitardi. Xon aksariyat paytlari oilasi davrasida nonushta qilar. Ba'zan esa nonushtaga mudarris, ulamolar va Shayxul Islomni taklif etardi. Ular nonushta ustida islom qoidalari, shariat, mamlakatdagi ahvol to'g'risida suhbatlashib olishardi. Nonushtadan so'ng Firuz taxtga o'tirib, o'zining hukmdorlik vazifasini bajarishga kirishar. Xonlikdagi ijtimoiy, siyosiy va madaniy ishlar muhokama qilinardi. Muhokama ba'zan uzoq davom etar. Aybdorlar jazolanib, kamchiliklarni bartaraf etishga ko'rsatmalar berilardi. Tushlikdan so'ng xon ko'pincha shoir va tarixchi Bayoniy bilan shaxmat o'ynashni yaxshi ko'rardi. Ko'pincha usta shaxmatchi Bayoniyning qo'li baland kelardi. Faqat har zamonda u xonning ko'ngli uchun yutqazib qo'yardi. Peshin namozigacha davom etadigan bu o'yin xonning ko'nglini ko'tarar. Ana shunday paytda amaldorlar biron ish bilan xonga murojaat etishardi va ish bitishi turgan gap edi. Peshin namozidan so'ng Firuz arzxonaga chiqib arz tinglardi. U imkoni boricha barcha arzchilarning iltimoslarini bajarishga harakat qilardi. Asr namozdan namozshomgacha Firuz shahar chekkalariga chiqib sayr qilishni xush ko'rardi. Albatta, sayr paytida yangi qurilayotgan masjid madrasalar, maqbaralardagi qurilish ishlari bilan tanishar, yaqin atrofdagi fuqarolarning turmushlari bilan qiziqardi. Namozshom namozidan so'ng saroyda turmaydigan amaldorlar xondan ruxsat olib uylariga tarqashgan. Firuz kechki ovqatni o'z oilasi davrasida o'tkazishni yaxshi ko'rardi. Kechki ovqatga xon uchun shixlodagi qora uzumdan maxsus tayyorlangan musallas tortilardi. Lekin Firuz ichkilik borasida qattiq intizom o'rnatgan bo'lib, faqat chet ellik mehmonlar davrasidagina biroz ko'plab qo'yardi. Kechki ovqatdan so'ng Firuz ko'pincha vaqtini ahli shuora davrasida o'tkazishni yaxshi ko'rardi. Ogahiy, Bayoniy, Komil, Tabibiy, Mirzo, Xodim kabi ijodkorlar davrasida Firuz o'zining yangi bitilgan g'azalini o'qib berar. O'z navbatida boshqa ijodkorlarning ijodlari tinglanar.
Ustoz Ogahiyning ijodi bo'yicha g'azalxonlik boshlanib ketar. Va bu mushoira ba'zan yarim tungacha davom etardi. Albatta, yosh shoirlar va ustozlari tomonidan qilingan har bir ijodiy yangilik xon tomonidan yuksak baholanib, rag'batlantirilardi. Bundan tashqari Firuz chet ellik mehmonlarni qabul qilish, xonlikning chekka tumanlarga borib xabar olish, madrasalarga borib o'qish va ma'rifiy ishlardan boxabar bo'lish, farzandlari tarbiyasiga qarash, volidai muhtaramasining nasihat o'g'itlardan bahramand bo'lishga ham ulgudar edi. Firuz fuqaro parvar, ochiq ko'ngil bo'lish bilan birga o'ta qat'iyatli, qahrli va bir so'zli hukmdor edi. Muhammad Rahimxon Firuz hayotining murakkab va sharafli onlari haqida hikoya qilishni ko'rsatuvimizning keyingi qismlarida davom ettiramiz. Ko'rsatuvni tayyorlashda bayonining Shajarai Xorazm Shohi, Davlatyor Rahim, Shixnazar Matrasul va Nusratilla Jumaxo'janing Firuz Shoh va shoir qismati kitobidan hamda Saqir Navo videofilmidan foydalanildi. 29-chi qism tugadi. Thank you.